TikTokga video qo'yish o'rganamiz. Bir opamiz iltimoslarga ko'ra shu videoni chiqaring dedilar. Qanday video qo'yishi, tayyor video olar ekanlar-da, TikTok qo'yishni bilmas ekanlar. O'rganamiz. Mana bunday TikTok ilovangizni kirib olasiz va mana bunday ustiga obloshka qo'yishni ham o'rganamiz. Mana TikTok ilovangizni kirib olganingizda mana o'rtada plus bor. O'rtada plus ko'ryapsiz-a? Endi shu yerda mana qarang, bu chekkada mana galereya bor. Shu video olganingiz, montaj qilgan videolaringiz mana shu yerdan chiqadi. Mana oxirgi video tayyorlaganingiz mana shunday belgilaysiz, mana dalya qilasiz. Mana shunday holatda turadi, to'g'rimi? Endi siz shu yerdan xohlasangiz mana bu yerdan videolaringizni o'zgartirishingiz mumkin. Kessangiz ham bo'ladi yoki shu videoni bundoq kattalashtirsangiz bo'ladi mana bunday qilib. Mana bu yerda mana funksiyalari bor. Mana bu yerda mana kesish. Mana bu yerdan mana bu yergacha mana oralarni kesadigan bo'lsangiz, mana uddalit chiqadi. Mana bunday qilib uddalit qilib kesasiz. Endi shu yerni bo'ldi, tugatdingiz-a? Mana bu yerda mana effektlar bor. Mana shu videoni qanday qo'yiladi? Qo'ydingiz. Mana bu yerda obloshka deyapti. Izment obloshka. Izment obloshkaga kiramiz. Mana pastga qarang. Shuncha obloshka bor ustiga qo'yadigan. Mana. Biron mana tekst yozishingiz mumkin bu yerga. Mana har xil obloshkalari bor. Mana bu yerga tekst yozing deyapti. Tekst yozish qanday? Masalan, mana o'zingiz videoyingizga moslab biror nima tekst yozasiz. Mana gatova bo'ldimi? Gatova qilasiz. Mana bu yerni mana kattaroq qilsangiz ham bo'ladi mana. Ko'ryapsizmi? Mana sizga obloshka bo'ladi mana. Mana bu yer qizilni bosasiz, tayyor ketdi. Описаниеga yozishingiz mumkin. Videoyingiz qanaqa to'g'risida. Keyin mana endi mana hashtaglari bor. Hashtaglarni yozasiz. Hashtag yozish mana o'rtasini bosasiz, hashtagga bosasiz. Mana bu yerda o'zingiz videoyingizga moslab hashtag yozasiz. Mana masalan silliya. Mana qarang bu yerda 5 million, 5-6 million, mana million. Shunaqa hashtaglarni qo'ysangiz, sizga ko'proq rekomendatsiya bo'ladi, prosmotr ko'proq bo'ladi.